Yakum bugün masalaga vadaqigan sveji salatimi boshlaymiz. Bizga uning uchun qaynatilgan go'sht kerak bo'ladi. Desakda 300 gram go'sht, bolgarskiy qizil yashil, pomidor, bitta piyoz, bodrin va mana paprika, kashnich maydasi, murch, tuz va soya, chesnok, olma sirkasi kerak bo'ladi. Birinchi bo'lib hamma masalliqlarimizni uzun-uzun salonka qilib to'g'rab olamiz. Mana qaranglar qanaqa ingichkaligi mana. To'g'ri? Endi mana bu uzun-uzun qilib to'g'rab chiqamiz. Qodrillarda salonka shaklida to'g'rab oldim. Endi bolgarskiylarni ham xuddi shunday qilib salonka qilib to'g'rab olamiz. Yuvib qo'yib qilib to'g'raymiz. Endi piyozlarimizni mana o'rtasidan piyozimizni bo'lamiz. Mana bunaqasiga uzunchoq qilib to'g'rab chiqamiz. Buni ham yuvib qilib to'g'raymiz. Mana hammasi mana shunaqa uzunchoq qilib to'g'raladi mahsulotlar. Pomidorni 2ga bo'lib, yana yuvib qo'yib qilib buni ham to'g'rab chiqamiz. Mahsulotlarimizni salonka qilib to'g'rab oldim. Ularni hammasini idishga solamiz. Endi go'shtimizni ham xuddi shunaqa qilib to'g'rab olamiz. Uzunchoq qilib pishgan go'shtni. Mana shunaqa qilib uzunchoq qilib to'g'raymiz. Qarab kashnich yoki ukrop solishlaringiz mumkin. Men yarim vaqtdan kashnich ukrop solaman. Xohlagan ko'katlaringizni solishlaringiz mumkin. Katta-katta qilib ko'katlarni to'g'rab olamiz. Maydalab to'g'ramaysiz, sal yiriroq qilib to'g'raysizlar. Albatta yaxshilab yuvib, quritib, keyin solasizlar. Mana to'g'rab oldik. Bo'ldi, hamma mahsulotlarimizni to'g'rab oldik. Hammasini bitta idishga solamiz. Endi sousini tayyorlaymiz. Mahsulotlarimizni idishga to'g'rab solamiz. Mana bu quruq priprovalarni idishga solamiz. Bitta boshqa idishga. 2 choy qoshiq mana uksuz solamiz. Olmani uksuzimanda, olma uksuzidan foydalandim. Agar oddiy uksuzdan foydalansalaringiz ham bo'ladi. 7-9% li. 3 osh qoshiq soya. Mana endi 2 zupchik chesnok yoki mannaqa chesnochni sousdan foydalanishlaringiz mumkin. 2 osh qoshiq choy qoshiq, 2 choy qoshiq bundan ham solaman. 2 choy qoshiq soldim chesnok, yaxshilab aralashtiraman. Mana endi salatni ustidan quyamizdek, yaxshilab aralashtirib olamiz. Yaxshilab aralashtirib, dasturxonga tortamiz. Oxirida 4-5 qoshiq yog' savoramiz. 4-5 osh qoshiq yog' savorasiz oxirida. Salatimiz tayyor bo'ldi. Juda ham yengil, tez tayyor bo'ladigan salat. Ramazonda iftorlilarga juda ham mazali bo'ladi. Barchaga yoqimli ishtaha. Agar sizlarga yoqqan bo'lsa salatim, reaksiya qoldirishni unutmanglar.